Xalq Demokratik Partiyasının dasturi maqsad və vəzifələrini bacarış, uşbu hududda partiya manfaatlarını ifadə etiş, himayə qilish hamda quyi boshlang'ich partiya tashkilotlarini birləşdiriş, ularning faoliyatini yo'naltirish və muvofiqlashtirish maqsadida O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi Yangi hayot tuman kengashi tuzildi. Bo'lib o'tgan dastlabki konferensiyada tuman kengashining a'zolari hamda taftish komissiyasi a'zolari saylandi. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi Yangi hayot tuman kengashi raisi lavozimiga Vafayev Sanjar Abdusharifovich saylandi. Maqsadlarimiz, vazifalarimiz bor. Birgalikda kengash a'zolari kelajakda ishonchim komil, bir yoqadan bosh chiqarib, birgalashib yaxshi natijalarga erishamiz degan umiddaman.